Qora quloqlarni demak inamarka varianti. Kimga kerak bo'lsa inamarka. Yirik qora quloqlardan e'tibodani zo'rlaridan bo'g'oz varianti. Hammasi bo'g'oz bo'lgan, ichiga qo'chqor ham yuribdi. Xullas qo'chqorning narxi kimga kerak bo'lsa, demak ona bola bo'g'oz varianti, qo'chqorchalarni, yosh qo'chqorlarni udarlaridan kerak bo'lsa, demak u variantdan ham demak bu akamiz top beradi. Hozircha bu yerda demak anchagina soni ozgina kamroq yana bor deyapti akamiz. Demak keyingi videolarimizda yana qolganlarini tashlab bersa, qolganlarini ham xuddi shunday inamarka variantlarini xuddi shunday chiqarib beraveramiz. Birinchi qorindan uchinchi qoringacha bo'g'oz 2'te 3'te tuğa degen kora kulağı varyan koylarımızdan. Assalamu alaikum kadırlı YouTube işkibazları ve bu xoru uz kanalını mutazam kuzatı boruçu muhlisleri kadırlı obunacılar. Hafta kuniga Seşamba 2023 yılının 3. oktyabr günü. Demek bugünkü video rolümüz Telegram'dan kilip düşkən video rolü bilan devam ettiramız. Video rolularımız makul olsa bitti bitti like basıp kuyulab kuadlab durasıyla. Demek bugünkü video rolümüzde inamarka kora kulağlar. Kimga ma'qul bo'lsa trendga turgan 2ta, 3ta tug'adigan variantlari akamizga anchagina serob ham e'tibodaniga e'tibor qilsangiz, e'tibodani anchagina to'laroq, zo'rroq desak ham bo'ladi. Chunki bular 100% bo'g'oz deyaptilar akamiz. Bo'g'oz bo'g'ozmasligiga, demak, u yog'i yeb ichishiga akamizni o'zi garantiyasini beraveradi. Xohlovchi bo'lib akamizni uylardan ajratib olsin, xohlovchi demak screenshot qilib tashlasangizlar, chet davlatga yurgan akalarimiz screenshot orqali ham akamiz uylaringizga yetkazib beradi. Ya'ni dastavkasi tekin uylaringizgacha yetib berishi dastavkasi ichiga aytilibdi, narx-navosini ichiga. Xohlasangiz Xorazmdansiz, xohlasangiz boshqa joydan, demak Toshkent, Samarqand deysizmi, Andijon, Vodiy, qayoqdan bo'lsangiz, demak shu qo'y qo'zlaringiz yetkazib beriladi uylaringizgacha. Demak bu yerda taxminan 20 tacha atrofiga qora quloq bo'g'oz varianti. Videomizni oxirigacha tomosha qilsangizlar, qora quloqlarni 2ta tuqqan ona bola varianti, ularni ham onasi bo'g'ozu, demak bolalari anchagina yirikroq bo'lib qolgan. Ularni ham ko'rsatib o'tamiz, hammasini narx-navosi bilan to'liq tanishtirib o'tamiz. Demak inamarka qo'ylarimizdan boshladik. Narxlariga keladigan bo'lsak, bular 2,5 million so'mdan narx aytilibdi. Albatta bu aytilish narxi kelishtirib beriladi. Orasiga bitta qo'chqor turibdi. Qo'chqorning narxi 5 million so'm. 2,5 million so'mdan bo'g'oz qo'ylarimiz, ya'ni yirik qo'ylarimiz 2,5 million so'mdan, qo'chqorimiz narxi 5 million so'm narx aytilibdi. Albatta bu ham aytilish narxi. Ekran yuzidagi telefon raqamlarga e'tibor qilib qarab, shu nomerlarga telefon qilsangizlar, bu qo'y qo'zlarimizdan qancha kerak bo'lsa, shu akamiz shunday top beraveradi sizlarga, demak. Ona bola variantidan ketdik. Demak, ona bola varianti bir bolasi qo'chqor, bir bolasi urg'ochi. Qo'yimiz o'zi ikkinchi qorin tug'ishi, orqadagisi qo'chqor, oldidagisi urg'ochi. Demak, ikkinchi qorin tug'ishi narxi keladigan bo'lsak 5,5 million so'm narxi aytilibdi. Yosh qo'ylarimizdan xudo xolasa bu qo'yimizdan ham ancha yillar foydalanasizlar. Xo'p, bo'g'oz qo'ylarim aytib, qo'ylarimiz demak aytib o'tganimdek 2,5 million so'mdan, ona bola qo'ylarimiz 5,5 million so'm narxi aytilibdi. Onasini o'zi qayta bo'g'oz. Onasini o'zi qayta bo'g'oz. Demak, bolalari ham anchagina yirikroq bo'lib qolgan. Onasini o'zi qayta bo'g'oz bo'lgan. Narxi 5,5 million so'm. Albatta, bu ham aytilish narxi kelishtirib beriladi. Kelishib olish o'zlaringizni qo'llaringizga. Bozorga qanday tortsangizlar, akamizni uylariga borib, xohlovchi qo'llarini qisib, siqib, demak, bemalol tanlab-tanlab ajratib olaverasizlar bularning orasidan. Xohlovchiga ona bola, xohlovchiga demak, bo'g'oz qo'ylardan hamma varianti bor demak akamizga. Demak ikkinchi qo'yimizga o'tamiz. Bu ham ikkinchi qorin tug'ish, ikki bolasi urg'ochi. Ya'ni ko'paytiraman degan akalarimizga ikkitadan tug'ib qolsa, xudo xolasi onasi ham ikkita bolasi ham, demak ikkitadan tug'sa anchagina soni ko'palib qoladi. Hisob kitobini o'zlaringiz qilib olaverasizlar. Buni ham narxi 5,5 million so'm narx aytilibdi. Bu ham albatta kelishtirib beriladi. Adresimizga keladigan bo'lsak, Buxoro viloyat G'ijduvon tumanida ushbu qo'y qo'zlarimiz joylashgan joyi. Demak, keyingi ona bolaga o'tamiz. Bir bolasi qo'chqor, bir bolasi urg'ochi. Buni ham xuddi shuni aytib o'tganimizdek, demak, buni ham narxi hozirda 5,5 million so'm narx aytilibdi. Bu qo'yimiz ham ikkinchi qorin tug'ishi. Xohlovchi borib, tishini ko'rib, tishi orqali necha yoshga kirgani qo'yni bilinadi. Shu orqali ko'rib olsangizlar ham bo'ladi. Demak kimdir xuddi shu qo'yimiz kerak bo'lsa, aytganimdek screenshot qilib tashlasa, shu ona bola uylaringizgacha yetib boradi. Aytib o'tganimiz xuddi shu narsa. Demak ekran yuziga aytib o'tganimdek telefon raqam qoldiriladi. Shu raqamlarga telefon qilib bemalol kelishib, talashib, tortishib akamiz bilan olishlaringiz mumkin. Bu ona bola qo'yimizni ham narxi 5,5 million so'm narxi aytilibdi. Albatta bu ham kelishtirib beriladi. Xullas aytib o'tganimdek 4 ona bola bo'ladigan bo'lsa, 4 ona bolani ikkitasiniki qo'chqor, bir bolasi qo'chqor, bir bolasi urg'ochi, ikkitasiniki bir bolasi, ikki bolasi ham urg'ochidan, demak.
Hop demek ki yenge ona bola koyumuz. Bu yam ikinci korun. Yoş koylarımızdan hakkı soru. Orkalara etibar kılasıyla etibadanız yok. Hem kökrak kısmı etibar kılın. Hem yiriklik etibar kılın. Koyumuzu özü yam ançakını yirik. Bir bolası koç kor, bir bolası urgoçu. Narkı ekele degen bülsek. Bunu yam narkı 5,5 milyon sömü narkı ayetilordu. Bir yoku gelip gelişip oluş. Özlerizi koylarızı ayetip ötkemde. Gelişip olu öresli akamızı özü bilen. Xo'p, demak ona bola qo'y aytganimda akamizga anchagina serob, bo'g'oz qo'yladan ham xuddi shuna serob, qancha desangizlar xuddi shuna akamiz to'p beraveradi. Demak, videomiz davomini aytib o'tganimda ko'raversangizlar, demak, qo'chqor baralani zo'rlari bor, ularni ham tomosha qilinglar, ularni ham narxlari bilan bemalol olmasdan tanishtirib o'taman. Mana unaqa qo'chqorlarning udarlaridan bor akamizga demak. Yosh qo'chqor barra holi bu 5,5 oylik, 6 oylikka yetib yetmagan holi yosh barramiz bu. E'tibordaniga e'tibor qiling ham yiriklikka. Agar urug'chilik uchun olaman, zotini ko'paytiraman degan akalarimizga 5ta 6 ta mana qoraquloq qo'ylardan olib, mana qo'chqor barramizni qo'shib yuborsangizlar, demak, bu ikkisini biri deyapti akamiz, demak, ikkizak tug'ilgan qo'yni bolasini demak, biri bittasi, bittasi urg'ochi, bittasi qo'chqor bo'lgan, qo'chqorni saqlab urg'ochisi sotilgan, demak. Narxiga keladigan bo'lsak 3 million so'm narx aytilibdi. Albatta bu ham aytilish narxi kelishtirib beriladi. 3 million so'm degan bilan 3 million so'm sotilmaydi. Holi tish tashamagan yosh barramiz demak hozircha bular. Keyingi qo'chqor barramiz ham xuddi shunday. Xo'p, xullas aytib o'tganimda qo'chqorlarimizni ham narx navosi bilan sizlarni tanishtirib o'tdim. Menimcha 3 million so'm buni ham narxi aytib o'tganimda 3 million so'm albatta kelishtirib beriladi. Barchalaringizga yoqimli prosmotr tilayman. Maza qilib tomosha qilinglar. Yo'qsa, akamizga telefon qilib narxlarini kelishib olaverasizlar. Ekran yuzidagi telefon raqamlar sizlar uchun 24 soat ishlaydi. Aytilish narxini ichiga hammasini O'zbekiston bo'ylab dostavka stiki, ya'ni dostavka qilib beriladi. Uylaringizgacha yetib boradi mana shu qo'chqorimiz, quyquzlarimiz hammasi uylaringizgacha yetib boradi. Barchalaringizga yoqimli prosmotr tilayman.